Yurishingni qara. Aka, asabiylashmang. Nima qilamiz? Hozir hal qilamiz, Давай, hozir. Tez-tez hal qilgin. Bo'ldi, bo'ldi, aka. Alo. Ukam, yaxshimisan? Mani zakazim nima bo'ldi? Bitta iPhone 16. Bittasi kelinga, bittasi ishing bo'lmasin de. Ikkinchisi kimgaligi? To'xtab tur, qilib o'zim. Alo. Shahzod, yaxshimisan? Ozgina muammo bo'lib qoluvdi, moshinamni urib oluvdim a. Ishga endi chiquvdim, yonimda ham pul yo'q edi, uyda ham pulim yo'q edi, o'rtoq. Ozgina yordam qilib tur. Yo'q, o'rtoq, hozir puldan muammo ko'p. Molga tikib yubordim. Ozgina bo'lsa ham ilojisi yo'qmi, o'rtoq? $50 pulim bor lekin. Xo'p, o'rtoq. Yo'q demaganingga ham rahmat. Bo'pti, mayli. Sog' bo'l. Bekzod, Iye. Assalomu alaykum. Va alaykum O'rtoq, assalom, yaxshimisan? Shuhrat, yaxshimisan? Nima qilyapsan bu yerda? Tinchlikmi? Ko'rmaysanmi, palakat? Bittasi siquvdi, turgan mashinani kelib urdim-da. O'rtoq, xafa bo'lmasang, pul topishim kerak edi. Keyin yana gaplashamiz. O'zingga hech narsa qilmadimi? Yo'q, hammasi joyida, o'rtoq, yaxshiman. O'rtoq, mani kvartiram puli bor edi. Mana shuni olib qo'y. Yo'q, o'rtoq, men bu pulni ololmayman. Ovur o'rtoq. Xos. Men bu bugun Yo'q, ishlaganim. endi unaqa qilma. Kerak emas, Shuhrat. Ovurgin. Pul topiladi, menga Alloh yetkazadi. Gaplashamiz. Bo'pti o'rtoq, men Shuhrat. ketdim. Kimdir birini bersa, kimdir borini berar. Ha, nima bo'ldi? Ha. Hal qildingmi? Bo'ldi, aka. Aka, faqat shunga rozi bo'ling. Bor shu. Muammolarimizga o'zing yengillik ber, o'zing oson qil. Alo, Adasi, o'rlabe onasi. Bugun ijara pulini berishimiz kerak sizdami? Bo'ldi, o'ylama, o'zim hal qilaman. Rahmat, adasi. Xo'p, Yaxshi ishlang. Mayli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingizmi, aka? Uzr, kuttirib qo'ydim. Buyurtma sizgamidi? Manga, aka. Faqat shoshmay turing. Aka, mana shu pulni olib qo'ying. Tushunmadim. Hadya deb qabul qiling. Bu ishni ham bir hikmati bor. Ko'nglim shu ish xoladi, aka.